Videóda boşanışını aldın. Bir iki tane sana yetib otmoqçuman. Birincisi, Germaniyada yaşayan vatandaşlarımız iltimos menga aqlli kommentariy yozmanglar. Yo, bog'chalarda bunaqa yoki bunaqa, men bunda to'g'ri aytasiz deb iltimos, chunki tushunib yetishingiz kerak. Siz yashayotgan yerda pravilalar shunaqa, men yashayotgan yerda pravilasi boshqacha bo'lishi mumkin. Bu videoda men afsuski bog'chani syomka qilib ichini ko'rsatib yura olmayman, qilmayman, chunki shaxsan qizimni bog'chasida bu umuman mumkin emas va men tushuntirganimdek qizimni boradigan bog'chasidan kelib chiqib gapirib beraman. Shu ularda qanaqa bo'lishini, такой общий sistemasini ham keltirib berishga harakat qilaman gapirib berishga va chiqilib videoni boshlaymiz. Hammaga assalomu alaykum, ismim Kamila va kanalimga xush kelibsiz. Bugun men Germaniyaning bog'chalari haqida gapirib bermoqchiman. Sizga bu mavzu qiziqarli bo'lsa, albatta ko'rishni davom eting. Birinchi o'rinda nimadan boshlamoqchiman? Germaniyada bog'chalar davlatga qarashli emas. Ular hammasi qanaqadir maxsus organizatsiyalarga qarashli bo'ladi. Finansirovaniya ham asosan o'sha yerdan bo'ladi. Bularda keyingi moment bog'chalarda bu yerda stolovisi umuman bo'lmaydi. Stolovisi bo'lmaydi deganimda ovqat qiladigan povarlar, unaqa joyi yo'q ularning. Bularning o'zini oshxonasi bor. Bolalar o'tirib yeyish uchun shunaqa spetsialni joyi bor, albatta oshxona bor. Lekin bu yerda bog'chani o'zida aynan stolovikda ovqat qilinadi, oshxonada nimadir pishiriladi, unaqa umuman yo'q. Bu yerda Germaniyada bog'chalar maxsus cateringlardan ovqat zakaz qiladi va obedga yaqin, masalan, qizimning bog'chasida soat 12 da obed bo'ladi уже. 12 ga yaqin maxsus mashina kelib, suv shu konteynerlarda ovqatlarni tashab ketadi. Har kuni svej suv ovqat keladi. Pauza qilamiz va aytamanki, shu daqiqada bitta moment esimdan chiqdi aytish. Germaniyaning bog'chalarida musulmonlar uchun maxsus menyu bor. Bo'lsa, Germaniyada bog'chalar 4 oylikdan boshlab bolangizni bog'chaga oladi va 6 yoshgacha bolangiz bog'chada bo'ladi. 6 yoshdan boshlab уже maktab boshlanadi Germaniyada va masalan, meni qizimning bog'chasi 4 oylikdan boshlab oladi, lekin boshqa bog'chalar bilaman, shu 6 oydan olishi mumkin yoki hattoki 1 yoshdan boshlab olishi mumkin. Bu yerda уже nimadan qaraydi? Bog'cha qanaqa vaspitatsiya olgan? Bir xil vaspitatsiya aynan shu 4 oylikdan boshlab o'shanga o'qib o'rganib kelgan, bir xil esa imminda 1 yoshdan boshlab bolaga qaraydigan bo'ladi, shunga o'qib kelgan. Shuning uchun bu yerda shunaqa sal sistemasi bor va balkim sizlar hozir o'ylayotgandirsiz, 4 oylikdan ham kimdir bog'chaga berar ekanmi deb. Ha, lekin bu yerda bu oddiy holat. To'g'risini aytsam, shunaqa onalar bor, bu yerda ishini boshlash kerak. Bu yerda dekret umuman olib qaraganda uzoq davom etmaydi. Masalan, O'zbekistonda 3 yilgacha bemalol dekretda o'tirishingiz mumkin. Bu yerda esa ofitsialni dekret unaqa uzoq bo'lmaydi. Albatta, xolatingiz olsangiz bo'ladi, но он уже не оплачиваемый bo'ladi. Shuning uchun bu yerda ko'p onalar, ishlaydigan onalar asosan bemalol 4 oylikdan ishga ham tushib ketishi mumkin. Da, bunaqalar ham bor. Bu yerda bog'chalar ertalab soat 6 dan boshlab ochiladi va soat 4 gacha ishlashadi. Undan keyin уже всё, hamma bog'chalar yopiladi. Bu yerda shunaqa sistema va masalan, meni qizim boradigan bog'chada men zavtrakini har doim o'zi bilan berib olaman. Bir xil bog'chalarda zavtrak уже o'zida bo'ladi, lekin meni boradigan meni qizim bog'chasida zavtrak o'zingiz berib yuborishingiz kerak, obed уже o'tda bo'ladi. Va masalan, polnikka ham masalan, qizimning bog'chasida уже o'zligiz polnik berishadi, suv ham har doim o'tda har doim bo'ladi. Bola o'zi chiqib suv ichishi mumkin, oshxonada spetsialniy suvlar turadi. Baklashkada, ну, по крайней мере, у них вот специальные баклажки, где они делают специальную газированную воду и bola suv ichgim kelyapti desa, o'zi chiqib suv oshxonasidan ichib keladi spetsialniy. Bir xil bog'chalarda polnikka bog'chani o'zida bo'ladi, bir xil bog'chalarda esa polnikka bola o'zi bilan olib kelish kerak. Это такой перекус, чем отказывается. Мана кызым бақчасында ise бақча өзі предоставляет, то есть там в основном какие-то фрукты болады, ну и вода болады. И полник примерно шу 3,5 турлики болады. Уже бақчадан кетшіге яқын, бола салдын евал үшчун, фарыны той үшчун. Endi esa bog'chaga yozilish haqida gapiraman. Bu yerda bog'chaga bermoqchi bo'lsangiz,
bir yil oldin kamida уже yozdirib qo'yishingiz kerak. Yozdirganingizdan keyin asosan, по крайней мере, bizani shaharda fevral oyiga javoblar chiqadi. Yozdirganingizdan keyin fevral oyida har birta bog'cha распределение qiladi. Qaysi bolani rayon bo'yicha olyapti, qaysini olmayapti? Chunki siz yashayotgan joyda, masalan, men yashayotgan joyda bir nechta bog'cha bor. Men qizimni yozdirganimda nafaqat shu yonimizdagi bog'chaga olib borganman, lekin sal naroqdagi ham, o'tdagiga ham, buddagiga ham ish qilib 4 ta 5 ta bog'chaga zayavkalar tashlab kelganman. Ular hammasi рассмотрение qiladi. Shundan keyin они как бы между собой решают, qaysi bolani oladi, nechta bola ololadi va masalan, bitta bog'chaga 10 ta zayavka kelgan bo'lsa, bitta bog'chaga masalan 20 ta kelgan va u 20 ta bolani qabul qila olmaydi, bo'lmasa какая-то часть детей bu bog'chaga перекидываться qiladi. Ish qilib, fevralda, по крайней мере, bizning shaharda fevralda javob keladi. Sizning bolangizni mana mashu biz mana shunaqa bog'cha qabul qilamiz. Qolgan bog'chalar o'sha avtomatik sizga uzr, bizda joy yo'q, biz olmaymiz deb keladi va bu yerda bog'chalar avgust oyidan boshlanadi. Ну, по крайней мере, mana qizimning bog'chasida shunaqa pravila, что faqat avgustdan olishadi. Yozdirib qo'yasiz i avgustga kelgan yaqin avgust oyiga yaqin siz уже tayyorlanasiz. Но javob sizga fevralda keladi. Olishdimi yoki yo'qmi? Proyekt o'taman. Boshqa shaharda, Germaniyaning boshqa shaharlarida, boshqa yerlarda bu sistema sal boshqacharoq bo'lishi mumkin. Men o'zimizning shaharimizdagi sistemani gapirib beraman, o'zimning shaxsiy tajribam bo'yicha. Endi esa ozgina Jugendamt haqida gapirmoqchiman. Jugendamt bu agar bizning tilga tarjima qilganda rayonotsiya ham bo'ladi, chunki ular maktab o'quvchilari bilan, bog'cha bolalari bilan va tagiz muturga boradigan bolalar bilan asosan ishlaydi, ularni kontrol qilib turadigan joy saman bo'ladi. Masalan, men qizimni birinchi tagiz muturga berganman, shuning uchun men Jugendamtga borganman, o'tti zayavka berganman va ular sizga tagiz muturni top beradi. То есть siz o'sha so'raydi, qaysi rayonda yashaysiz, qaysi rayongacha borib tashab kelishingiz mumkin, ish qilib hamma shu usloviyalarni so'raydi va o'sha ближайший o'sha rayondagi tagiz muturlarni такая частная няня, ну, мама на один deb tarjima qilsa bo'ladi. Ish qilib tagiz mutur haqida men video qilganman va bu yerda podskazkani qoldiraman, kirib ko'rsanglar bo'ladi. Ish qilib men Jugendamtga borganimda o'tta zayavka berganman bolamga tagiz mutur top beraylik, chunki bog'chaga men ilinmadim deganman, chunki biz fevral oyida boshqa shaharga ko'chganmiz. Aynan shu shaharga o'chganmiz va u shaharda men afsuski Nari shaharda yashaganimizda уже o'tdi qizimni olishayotgan edi bog'chaga, lekin men atkaz qilganman, chunki biz o'sha momentda ko'chib ketayotdik. Shuning uchun meni qizim 1 yil yo'qotgan, то есть уже 2 yoshga to'layotgan payti bo'lganda men уже 1-1.5 yoshdan bog'chaga berib yubormoqchi edim. Chunki sal o'xshamagan shu momentda va tagiz muturga berib yuborganman va tagiz muturda 3 yoshgacha borgan qizim, 3 yoshdan esa bog'chaga уже borgan. Ha, va Jugendamtga aytmoqchimanki, nimaga ular haqida gapirmoqchiman? Ularga siz o'zingizni dohodingiz haqida qog'oz olib kelasiz. Sababi, nimaga buni gapirib o'tyapman? Menga bir marta kommentariy keldiki, Germaniyada bog'chalar bepul deb yozgandi va men o'qib hayron qoldim. Qaysi Germaniyada yashar ekan? Mana shu Germaniyada yashay deb hayron bo'lganman. To'g'risi do'stlar, unaqa emas. Faqat bitta holat bor. Bepul qachon bo'ladi bog'cha sizga? Agar siz социальное обеспечение deb bo'lsangiz, yoki sizning dohodingiz shunaqa ham kamki, что siz to'la olmaysiz, siz o'sha granitsaga yetib bormaysiz, to'laydigan granitsaga yetib bormaysiz, shunda sizga shahar yordam sifatida bog'chani to'lattirmaydi. То есть mayla deydi, sizdan pul yechib olmaydi bog'chaga nalogga. Umuman lekin aytamanki, unaqa deb o'ylamanglar, bog'cha bepul emas. Bog'chaga определённый налог to'laysiz va ozgina endi to'lovining haqida gapirmoqchiman bog'chaga. Bu yerda shunaqaki, shu Jugendamtga siz o'zingizni dohodingiz haqida qog'ozlarni olib berasiz. Maxsus qog'ozlar shunaqa bor, siz olib berasiz, ular sanashadi. 1 yillik dohodingizni qarashadi va ularda специальный такой таблица bor. Ularga sizga informatsiya uchun beradi va o'tib turadi. Siz oilangiz masalan yiliga mashincha topsa, siz значит bolangizga mashincha oyiga to'laysiz. Agar muncha topsa, muncha to'laysiz deb shunaqa shkalasi bor ularning. Shuning uchun qanchalik siz ko'p pul topsangiz, sizni to'laydigan nalogingiz ham o'suradi. Men уже bu haqida menimcha ko'p marta ko'p joylarda gapirganman. Maosh haqida ham menimcha gapirib kelganman. Ish qilib shunaqa tizim bor.
va aytmoqchimanki, bepul qachon, yana bir marta qaytaraman, agar siz Germaniyada sotsialniy obezpecheniyada o'tiradigan inson bo'lsangiz yoki masalan ishlaysiz, но sizni topadigan pulingiz rostdan ham shunaqa kamki, что siz yana shahardan какой-то пособие olasiz. Shunaqa holatlarda sizga shahar yordam sifatida nalogni просто yechmaydi. Но при этом bolangiz bog'chadan qolib ketmasligi uchun sizga bog'chaga olib borasiz, но to'lamaysiz. Faqat shu holatda bog'cha bepul bo'lishi mumkin. Но так-то нормально ishlaydigan inson, nalog to'laydigan, нормальный полноценный hayotni kechiradigan inson bo'lsa, albatta bog'chaga pul to'laydi и bog'cha bepul emas. Va ularda o'zining shundaylari bor. Bu, ya'ni deganim, soatlari bor. Bu 25 soat, 35 soat va 45 soat. Bu tushuna sistema bor. Masalan, meni qizim 35 soatligi boradi и midblock boradi. Bu degani, soat 12:30 da men qizimni olib ketaman, uyda ovqatlanib, obedlanadi va soat 2 da yana qizimni bog'chaga olib borib qo'yaman. Ha, men shu sistemaga yozdirib qo'yganman. Nimagadir o'ylagandimki, что uyda ovqatlansa yaxshiroq deb, lekin endi esa tushunmanki, что это безумно неудобно. Keyingi farzandimni 35 soatlik emas, 45 soatligi kun shu целый деньги berib yuboraman. Ha, Germaniyada shunaqa haftasiga 25 soat bo'ladimi bog'chada yoki 35 soat bo'ladimi yoki 45 soatmi bo'ladimi, shunaqa momenti bor Germaniyada. Haftali o'sha soatini sanashadi. Haftali soat nima? Сколько часов за неделю будет ребёнок в садике пребывать? Rus tilida to'g'ri tushuntirganimda o'zbek tilida tushuntira olmadim. 25 soati adashmasam shu 9-dan 12-gachami, 2-gachami shunaqa bo'ladi. 35 soati bu shunaqa bo'ladiki, ertalab 7-dan masalan 12:30-gacha olib kelasiz va keyin 2-dan yana 4-gacha tashlab ketasiz. И 45 soati bu уже ertalab 6-dan kechasi 4-gacha tashlab ketasiz va tushuntirganingizdek, o'tta obed i polnik уже bo'ladi. Ну, obed i polnik aytganimdek, hamma bog'chalarda har xil sistema. Hammada har xil. И bu bog'chalarda roditelskaya собрание bo'lmaydi. Sizni просто har 9 oy adashmasam, qizimni bog'chasida masalan har 9 oyda meni chaqirishadi, shaxsan o'zimmi, umr yo'ldoshimmi, biz отдельно xonaga kirib, воспитательlar bilan beseda o'tkazamiz, ya'ni ular bizga как бы такую отчётность beradi, desam ham bo'ladi. Насколько bolam развитиясы ketyapti, yoshiga yarasha, yaxshi gapiryaptimi, gapirmayaptimi, reaksiyasi qanaqa bolalar bilan chiqishyaptimi, nima bo'ladi, ishqilib polностью shu наблюдениясын bizga gapirib berib, tushuntirib beradi. И, masalan, какая-то если проблема есть, как они есть, agar уж надо посопляса, бақчапа, у, жанды и тады. Сызы болезы мамнақа, мамбетіні мамнақа, юки мамба мамнақа моментіні, машина қысыз яхшыра болярды, деп етші мүмкін, ну, унақа умуман болмаген, лекен бір матта, шынақа халат болген ештіген ман, что кеммедур болазы, гапырышты просто отставал, развитие гапырышты болмаген, шыны, ota-onasiga aytgan и после этого bog'cha o'zi maxsus o'qituvchini, pedagogga chaqirtirib, bolani shu manaqada o'rgatib, развитие qildirgan, ishqilib shunaqa momentlari bor bog'chalarda. Ну, а так-то если ваш ребёнок нормально здоровый, то они, конечно, это всё видят и всё нормально дешады. Keyin yana bir qiziqarli moment bor, bularda bayramlar bo'lmaydi bog'chalarda. Bayramlar bo'lmaydi deganim, ya'ni bu demoqchimanki, agar masalan, men esimda bor, yoshligimda bog'chaga borganimizda bizda nima bo'lardi? Anaqa bo'lardi. Utrennikla bo'lardi. Men stixat sherli yotlab borardim, snejinka bo'larmidim men. Ish qilib shunaqa narsalar bo'lardi. Biz ota-onalarimiz kelishardi и мы выступали там нас в то время фотографировали? Нет, по-моему, не фотографировали, то фотографировали. Ишқилиб шунақа бўларди. Но бу ерда унақа нарса умуман йўқ. Германияда умуман унақа нарса тушунча йўқ. Чунки Германияда боғчаларнинг философияси шунақаки, боғча болага нимага керак? Bu sotsiumga, obshestvaga o'rganishi uchun bog'cha kerak deyshadi. Bog'chada o'ynash kerak, o'rganish kerak, bolalar bilan, odamlar bilan atnashenyaga qanaqa chiqishni o'rganish kerak, ish qilib sotsiumga o'rganish kerak, shuning uchun bog'cha kerak deyshadi. Так-то, чтобы какие-то утренники проводить, unaqa bayramlar o'tkazish yo'q, lekin albatta har bitta bog'chani o'zini qanaqadir определённый уклоны bo'ladi va o'zini qanaqadir programmalari bo'ladi. Ya'ni bu degani, masalan, qizim boradigan bog'chada har chorshanba, masalan, ular
gazunus frushtuk qilishadi. Bu deganim, u kuni men unga hech qanaqa nonushta tayyorlamayman. Huhu, yaxshi ko'rgan kunim va u kuni u o'zini bog'chapasi bilan va o'zining gruppasi bilan oshxonaga kirishadi. Ularda o'zining oshxonasi bor, kde bolalar o'tirib ovqatlanishi mumkin. Stoliklari bor, gazovaya plita, там электроплита, посудомойка, холодильник, стол специальный, где могут что-то резать, что-то делать. Ишқилиб бунақа joylari bor albatta va o'tdi ular PP завтраклар qilishadi. PP nonushtalar birga tayyorlashadi va birga keyin o'tirib yeyishadi. Bu deganim har chorshanba ularda har xil retseptlar. То есть bir kun masalan aytadiki, biz avachni salat qildik. Bir kun biz fruktovoy salat qildik, yoniga yogurt bo'ldi deydi yoki masalan aytadiki, biz vafli pishirdik deydi. И там albatta o'sha kuni vafli pishiradigan bo'lsa, masalan ular объявление yozib qo'yishadi. Hurmatli ota-onalar, bugun biz vafli qilamiz. Masalan, kukuruzniy muka solinadi, там или какая-нибудь другая полезная мука солинада, йогурт солинада, бутон рецепт ням просто поеда. Мает махчаманки уле правильное питание, не уле махчаса, инан казама маша философия на обкетеда, ва яна уклон на физическое развитие. То есть харбитта махчанет кемби узан уклона бар, казам бар дим махчада боле на физическое развитие кот уклон, ва чунючун хар чаршамба эрталаб бирге тайлешади ки абиттан кейсе yonimizda maktab bor, uni katta sport zali bor maxsus va o'tdi ular har doim sport bilan shug'ullanishadi. Haftada bir marta shunaqa fizikiy nagruzka qilishadi. Fizikiy nagruzka deyman. Ну, они там что-то какую-то растяжку лёгкую делают, бегают, прыгают, ещё короче, мягкие шунака. Bu yerda gruppada bolalar bitta yoshda bo'lmaydi. Bu deganim, masalan, mening qizim 3 yoshlikda kelgan, 3 yoshlikda kelganida u kelgan gruppada 4 yoshli bolalar ham bor edi, 5 yoshli bolalar ham bor edi. To'g'ri, bular har doim одногодкаларни битта группага киргизишмейди, то'g'ri битта группа создавать qilishmaydi, а битта группада разногодки бўлади. Агар шуни айтиш мумкин бўлса, ишқилиб ҳар хил ёшдаги болалар бўлади. Ва уже 6 ёшга тўлган болалар эса кейин кетишади, мактабга тайланишади, уларнинг ўрнига эса яна 3 ёшлилар келади. А ўтган йилги 3 ёшлилар уже 4 ёшли бўлган бўлади. И у них вот такая вот система боғчасида. Ва кейин булар боғчага олиб келганингиздан кейин буларда eingewöhnung Zeit бўлади. Яъни бу мен қизимга борганимда боғчаси августдан бошланган, 5 августдан адашмасам, или 15 августдан, эсимда йўқ, ишқилиб булар Германияда бақчаларда каникул болады. Ва шу каникулы тугагандан кейин эсимда бор, август нечинчи йилда, аниқ эсимда йўқ, ишқилиб борганимда биринчи ҳафта ўргатадиган вақт бўлади. Энди менча ҳамма ёрда шу бўлса керак, бордирман боғчаларда ва мен қизимни биринчи кунга олиб келганимда у билан группага полностью кирганман. И где-то 2 соатми, 3 соатми у билан бирга шу группада бўлганман, кейин олиб кетганман. Кейинги кунига эса уже камро ўтирганман. Мани илтимос чиқиб туринг коридорга деган кейин А uchinchi kunda esa уже aytganki, yo'q, sizga не надо, siz уже koridorda o'tirib turavering, qizingizni olib kirib ketamiz degan. Boshqa onalarga sal ko'proq vaqt degan kerak bo'lgan, но endi har bitta bola har xil, har bitta bolani o'rganishi har xil bo'ladi, lekin mani omadim kelgan, mani qizim uchun tez gruppasiga kirishib ketgan, tez o'ziga do'konlardan topib olgan va Man практически 3 kunda qizimni bemalol уже o'rgatib olganman bog'chasiga и уже 4-chi kuniga, ya esimda bor, четверг kuni edi, u уже anaqa qilgan. Aytganki, ertaga уже ertalabdan bemalol olib kelib, hamma kerakli narsalarini olib kelib, tashab ketavering degan. Shuning uchun bu yerda shunaqa моменты бар, когда ребёнка приучают к садику, да? Ведь такие моменты был бог'chalarda siz har doim Bergen yaqa yomg'irdan o'tmaydigan kurtka, yomg'irdan o'tmaydigan, yomg'ir o'tmaydigan kurtka, то есть вода отталкивающая куртка bilan резиновые сапоги olib kelib qo'yish shart, chunki ular har doim ko'chaga olib chiqayotganda havo sovuq bo'lsa, albatta o'sharni kiydirishadi и bolalar hattoki bilasizmi, men shunaqa bir marta momentni ko'rganman. Как моя дочка прям машинда лужа деп беймалол ошанда резиновый сапоги енді полностью анақасы бар еді суыт қызмейген полностью ошанда сакрап ойнап отырыпты маза қылып бақша пілік еш нәрсе демепті ман кіріп еткенмі ой немеге қойып қойды десе манге ішкен ана вырабатывает иммунитет дейшкен не надо нам тут ню-ню делать дейшкен лекин албатта бақша пілік өтті айтаманки жүйді такие внимательные, очень общительные, добрые, такие очень
anaqa boshqacha ulanmasa anaqasi отношениесі ota-onaligi как do'stona deyin gaplashadi. Shuning uchun aytishganki все нормально, не беспокойтесь deyishgan, ishqilib shuning uchun bu yerda har doim bog'chaga обязательно shu anaqa olib kelib qo'yishingiz kerak. Сменный oyoq kiyimdan tashqari bu yerda специально shu резиновый сапоги bilan kiyimni olib kelib qo'yish kerak, chunki ularni sovuqda ham suvda ham ko'chaga chiqarib yuboradi. Sovuq bo'lganda tем более Germaniyada yomg'ir ko'p bo'ladi. Uyda hattoki yomg'irda ham bir xillari chiqarib yuborishadi. Shu kiyimini kiydirib qo'yib, bolalarni bemalol ko'chada yugurib turib yurishadi. Va shu daqiqada men videomni tugataman. Men o'ylaymanki, Germaniyaning bog'chalari haqida hamma narsani gapirib berdim. Aynan o'zimni shaxsiy tajribamdan kelib chiqib, shuning uchun men o'ylaymanki, video sizlarga qiziqarli bo'ldi, foydali bo'ldi. Sizlar bilan muhokama bo'ldi va keyingi videoda ko'rishguncha.